Заказной ishlangan vajlarimizni, xudo xohlasa, оптом klientlarimiz ham berib turibmiz, inang. Ballondan ishlangan. Telari москвичный kuzovi quvvatlatib ishlangan. Katmanlarimiz materiali qalin material, yupqa emas. Qalliqini ko'ring. Orqali сварка ham tutadi, inang, сварка ham urib qo'yibmiz. Туго bilan ishlangan. Yana bularimiz ham shunday. Оптом klientlarimizga berganmiz, inang. Yana bu katmanlarimiz ham o'ta solib suvarib ishlangan, inang. Ertaga uyaltirmasin dedilar. Tashlanib uyaltirmaydi deb ishlangan. O'zlarimiz штучный sotib turgan katmanlarimizdan berdik, inang. O'chkalaganlarimiz ham shu оптом bahoda berdik. Do'konchi klientlarimiz bilan ham ishlashaveramiz, kelaverasizlar, xudo xohlasa. Оптом bahoda скидка deb beramiz. Sifatini birinchi o'rinda e'tibor beriladi. Kelaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi. Ining og'a. Og'amizga somsa ko'paradan taxlab berdik, столовой ochgan ekanlar. Somsani ko'parish ужом законный deb ishlandi, ining. Xudo xohlasa. Чётко deb ishlandi. Yaxshi kunlar ishlading, og'a. Qani keling. Ine og'amizga qadimgi российский 68-yil bolta berdik. Sifati zo'r, ining. Dilam bor, destasi ham o'zindagi Rossiyadan sotib etgan boltamizni berdik og'amizga. Keyin bu нержавейка belimizni berdik. Magnit yopishmaydi. Loy bilan tashlab ketaveradilar. Loy yopishmaydi, zanglamaydi, ezatib ishlatadilar. Og'amizga shu eng zo'rini berdik. Rozi bo'ling. Ining savdolashdi, savdom pishdi, xudo xohlasa. Yaxshi kunlar ishlating, og'a. Sog' bo'ling siz ham. Yaxshi. Yaktim oxiri российский bolta belimiz. Deb ko'raversin yana. Kelavering. Kelaversinlar, aka. Magazin nomer bilmaymiz. Bo'ldi, bo'ldi, og'a, shu yerdamiz. Klientlarimiz biladi. Xayrni ko'ring, og'a. Rahmat. Sizdan yaxshi kunlar ishlaylik. Arzon ekan, kelinglar, shu yerdan olinglar. Arzonmikan axir, og'a? Arzon, arzon. Yine Beruniydan klientimiz keldi. 10 dana o'rak, 10 dana bo'ldi, eng bundan. Ova, ondan beshi, Bundan 5 ni o'rak berdik, xudo xohlasa. Kelaverasizlar. Yine klientimizga 2 dana o'rak berdik. Yarg'idan paxta zavodning yarg'isidan beri заклёпка li plankili Damirlidan berdik. Og'a, yaxshimikan o'rakimiz? Yoqdimi ko'ngilsa? Kelaversinlarmi? Sanab ko'rib olaveradilar, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Yine kelaverasizlar, har turi bor, o'zlaringiz saylab olaverasizlar. Xudo xohlasa. Yaxshi kunlar ishlading, og'a. Yaxshi, Qani keling, rahmat, sog' bo'ling. Yine og'amizga 2 kilolik briket ko'mir berdik. Ko'p oq yanadi undan, заводской kelib turgandan. Keyin 15 dana chuq shashlik qozonimizdan berdik, общий qalinlatib. Ko'ngilsa yoqdimi, og'a? Zo'rmikan? Закон neng, xudo xohlasa yine taxlab berdik, kelaverasizlar. Xudo xohlasa xizmatdamiz. Yine bank parlashi yetishmay qolgan klientlarimiz uchun yana 10 dana tayyor, xudo xohlasa kelaverasizlar. Erta ham izina yana 20 dana ishlanib turibdi. Yani yo'q deb aytilmasinlar. Kelaverasizlar, xudo xohlasa hunarmandchilik mahsulotlari do'konimizda turibdi yine. Bank, Parliament, kompot qaynataman degan klientlar bo'lsa, obunachi bo'lsa tashlab qo'yasizlar videoni. Tez tez undiradida. Ko'plari Urganchdan borib akka bergan ekanlar. Yine bizada materiali qalini bor, tayyor. Sinib sinib chiqib turibdi. Qalin bo'lib. Bahasi ham dim zo'r. Urganchnikidan rasmiy 2 barobar arzon. Kelaverasizlar. Urganchga borib bermanglar. Tayyor. Xolos, душ-бачок larimiz ham bor, o'choq pechlar ham bor. Bu yoqda ham bor, qalin material. Bu ruchkalar ham bor, qo'l pishmasligi uchun. Yine ketmanlarimiz do'konchi оптом chi klientlarimizga berganmiz yine. Po'lat materiali suv pishgan. Yine sotuvchilar ham beraveramiz, xudo xohlasa. Balon laganda ikkisini oldilar, endi kichkina o'toq ketman oldilar, lagan, katta lagan. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, do'konchi klientlar bilan ham ishlashib turibmiz. Ketmanlarimiz zo'r lekin, erinmay suvorib ishlangan, dog'larni ko'ring, loyama pishmaydi. Yine ertaga sotganda ham uyaltirmaydi. O'zi aytdi klient uyaltirmasin deb заказной ishlangan. Kelaverasizlar, hunarmandchilik mahsulotlari do'konimizda bor. Teylarimiz kuzupina. Qaltir emas. Qop qalin rezinka bo'ladi. Ketman ham zo'r, boy ketman ham zo'r. Kelaverasizlar. Sizlar uchun bormi? Egolarimiz keldi. Российский bo'ladi, sifati zo'r. O'roq tisham ekan. Charxlab ham qo'yibmiz, tayyor. To'g'ri kelib ishlataverasiz. Materialda gap yo'q lekin. Bu yoqda dim ko'p. 100dan ziyod charxlanib tayyor turibdi. O'zingiz o'roq tishaverasiz, bizlar akkab o'tirmaysiz. Akkasangiz tishab ham beraveramiz, xudo. Yine. Yine charxlanib turibdi o'zlarimiznikida deb. O'roq tishash uchun. Bu yanında bil, ketman, bolta, namit kelaverasiz bu yerda. Yine bu yerda o'roq tishaysiz. Российский tayyor narsa, to'g'ri ishlataverasiz. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Bizning do'konda bor hunarmandchilik mahsulotlari do'konda izi ko'p. Yana ham ishlanib turibdi bu tayyor charxlanib. 200 dana keldi Qozog'istondan bu. Hammasi charxlanib turibdi. Ne, 4 klientimizga xudo xohlasa 4 tane dushvacho kalından berdik. O'rak berdik, noxta, tasmaladan berdik. Katta qaziq, skop, chalak hammasidan berdik xudo xohlasa. Bir parcha lopatka ham berdik. Kelaverasizlar xudo xohlasa, xizmatdamiz. To'g'rimi? Bir like bosib bersinlar qo'ying. Yes. Sog'lig'ingiz. Klientimizga 15 tane desta berdik. Do'ppa to'g'risidan berdik. O'zi sotadi ekanlar. Keyin egov berdik, endi charxlangan egovdan. Yine o'roq teshash uchun. O'zingga Kelaverasizlar xudo xohlasa. Olib zakon degan materiali. Zo'rmikan axir og'a? Tavsiya berasizmi obunachilarimizga? Shundan olib ishlatinglar. Qalindan. Qalin material. Doimo materialdanmi hech narsa bo'lmaydi. Kelaverasizlar, qop qalin material. Kelishib beradi biroq arzon. Arzon aytib berdi ekan. Bo'ldi. Doimo material telar ham apparatda ishlanib turibdi. Cho'tka deb. Qatramiz bo'ldi. Chot. Oo, katta sapakdan qo'yib berdik yine. Yaxshi kunlar ishlading og'a, xayrni ko'ring. Mening og'amizga bir katman berdik, zo'ridan suvorib ishlagan yaxshisidan. Material ham po'lat. Og'a, xoladingizmi katmanni? Законный. Законный axir. Dastalarimiz законный. Material ham zo'r suvorib, mine. Oldin ham orqasidan ham suvorib ko'rilgan. Ertaga o'ynab qolmaydi. Dog'lar ham bor, damini. Uch ham qaytmadi. Yaxshi kunlar ishlading og'a. Xayrni ko'ring. Yana bir klientimizga bel berdik. Beton urib, yine charxlangan ham qaytmadi. Постоянно o'zi bizdan bel oladiganlar yengamlar. Yine yenga. Bo'ldi. Yaxshi kunlar ishlading yenga. Yaxshi, xayrli ko'ring. Yaxshi mahrum. Yaxshi, gap turing yenga. Aytganingiz kelsin xudoyim. Kelaverasizlar yana, bellarning eng zo'rlari bizada xudo xohlasa. Yana bir klientimizga bel berdik, musulmon bel, suvorib ishlanganda. Assalomu alaykum. Yine sizlar uchun egovlarimiz keldi. O'roq tishida egov bo'ladi. Sifati zo'r. Qozog'istondan keldi yine. Destasiz bo'lib keldi bu. Rossiyada imber ham uzun bo'ladi yine. Destaga qoqqanda rasmi uzun bo'ladi. Kelaverasizlar, xudo xohlasa hunarmandchilik do'konimizda Qozog'istondan buni 200 dan oldirdik. Shu klientlarimizga deb oldirdik. Keyin buni ko'pchilikda tayyor yo'qmi degan uchun tayyor yine. Destalar ham ko'pmiz yine. Destasi bor, ham charxlangan yine. O'roq teshib Чистый российский Qozog'istondan kelib turibdi. Yine. Qozog'istondan donish olib kelib berib turibdi. Yine. Kelaverasizlar, xudo xohlasa. Sizlar uchun o'roq teshidan egovlarimiz keldi Rossiyadan yine. Destasiz bo'lib keladi bu rossiyskilar. Yine. Yine Rossiyaniki yine. Чистый ham kichkina bo'ladi bular. Menda bir ketman bolta o'tkinlasangiz ham bo'ladi. Endi kakadonlar ham uzun bo'ladi bularni. Ne? Endi bir yon tarafini charxlab berasiz, o'roq teshaverasiz keyin. Xohlasangiz yo'q, ma destalangan tayyorni ber desangiz, yine tayyorlab ham qo'yibmiz yine. Charxlab qo'yibmiz yine bir yonni. O'roq yaxshi kesish uchun dishini. Miyda ham kesadidan bu. Ham desta qo'yib qo'yibmiz. Destasi ham zo'r, sovuqda. Uzun etib qoqilib, mo'shi bo'lib chiqqan. Kelaverasizlar, xudo xohlasa ko'p yine izi. Yine challa desangiz bo'ladi. Xudo xohlasa rossiyskiy bo'ladi. 200 dana keldi. Hammasini charxlab destalab turibmiz. Xohlasangiz endi o'zim destalayman deganlar uchun ham nasib bo'ling. Kelaverasizlar.